oyda ham tortish kuchi amal qiladimi tortish kuchi yoki gravitatsiya hodisasini koinotdagi barcha katta kichik jismlar yaqinida kuzatish mumkin bu har xil jismlar o'rtasida tortish kuchi mavjudligini bildiradi ammo bunday kuch kattaligi ikki narsaga jismlarning massasi va ular o'rtasidagi masofaga bog'liq masalan sizning tanangiz bilan yer o'rtasida ham tortish kuchi amal qiladi yerning o'lchamlari nihoyatda katta bo'lgani uchun ham aynan u sizni tortib turadi aksincha bo'lishi mumkin emas yer yuzasida turganingizda tortish kuchi sizning og'irligingizga teng bo'ladi biroq sayyoramiz markazi bilan o'zingizning orangizdagi masofani ikkiga ko'paytirishingiz bilan ya'ni yer yuzasidan olti ming besh yuz kilometr yuqori ko'tarilishingiz bilan og'irligingiz to'rt marta kamayadi oy ulkan osmon jismi bo'lishiga qaramay yerdan ancha kichik uning massasi yernikidan sakson marta kam shuning uchun ham uning tortish kuchi gravitatsiyasi yerning tortish kuchidan ancha kam agar oyga borib qolsangiz tanangiz og'irligi olti marta kamayadi boshqacha aytganda agar siz oy yuzasida balandlikka sakrash bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz yerdagiga nisbatan olti marta balandroq sakrashingiz mumkin bo'lar edi